Nima bo'lyapti? U sidringiz tutib qolmaydimi? Juda qiynalib ketdim, mana qizim ahvoli. Kuniga 30 martagacha sudraga beryapti. 3 kundan beri meni shunchalik qo'rqitib telefon qilyapsiz. Aka keling, pasport plastiklaringiz ham aptekada zavodda turibdi. Aptekada zavodda turadi. Zapas qilib olib kelib qo'yganman mana yerga. Iltimos sizlardan yordam beringizlar shu bolam uchun oyoqqa tursin. Bir Toshkentlarga olib borib, 2 yoshli o'g'ilcham uxlab yotgan joyda qo'rqib duduqlanib qoldi. Uni Samarqandga nevrologический kursib turibman u ham. Qizim Yo, YouTube'ga hozir o'zingizni xohishingiz bilan chiqyapsizmi? Kim nima desa ham menga farqi yo'q. Shu oyoqqa tursa bo'ldi. Qarayapti, bilyapsizlar hammalaringizni. Bunaqa holatini ko'rib stressga tushib qolgan. To'g'risida, mana yuragim bardosh bermas ekan. Hozir qizingizni ko'rib, shunchalik faqat uxlasam, faqat tursam, tish bo'lsa deyman shu qizimni. Hech qaysi ona menga azob yemasin. Assalomu alaykum hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, ayniqsa bizni musofirda ko'rib turgan jigarlar. Bilasizlar, sizlarga anchadan beri Tespay ilovasini tavsiya qilib kelamiz. Bugun biz mana shu Tespayda rasmiy ofisdamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda kun va tun sizlar uchun mutaxassislar ishlashmoqda. Shunday ekan, hurmatli aka-ukalar, Tespay ilovasi rasmiy, ishonchli. Siz peshona teringiz bilan topayotgan pulingizni bemalol Tespay orqali jo'natishingiz mumkin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Tespay ishonchli hamda xavfsiz. Tespay, biz bilan qulaylikni his qiling. nima bo'lgan o'zi bunaqa holatga nimaga o'zida o'zi tushib qolganman? Yoshligidan beri shunaqami? Shu 7 oyligidan beri sudraga beradi qizim. 7 oylikdan beri ana shu ahvol. Bu olib bormagan joyim, ko'rsatmagan doktorim qolmadi. Samarqandlarga olib bordim. Hamma joyga olib bordim. Balam uchun nima qilsa qildim, eskichilik nima desa qildim, hech qana foydasi bo'lmayapti bu qizimni. Shu qizim uchun yordam beringizlar, iltimos sizlardan. Shunday shu qizim yurib turib, gapirib ketsa juda ham xursand bo'laydim. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hozir 17 ga kirdimi qizingiz? 17 ga kiradi, sentyabrda nasib bo'lsa 17 yoshga o'tdi-da hozir. Yurolmaydi, avval gapiraydi, yuraydi, gapirolmay qoldi hozir. Juda ham azobdaman. Bundan keyin ham 3 ta ukachasi bor. Shunday qiynalyapman qizim bilan. Ahvoli juda ham kuniga 30 martagacha sudraga beryapti. 30 marta? Ha, skori chaqiraman. Skori bir ukol magneziyalar qilib ketadi, yana ham ketadi. Ketidan yana ham chaqiraman. Juda ham azoblanyapman-da. Iltimos sizlardan yordam beringizlar shu bolam uchun oyoqqa tursin. Bir Toshkentlarga olib borib, bir yaxshi joylarga ko'rsatay, bir yaxshi vrachlarga olib boray. Bu yerlarda topolmayapman o'zimizdan. Men Samarqand viloyatining Oqtosh shahrida ahli mahallasida yashayman. Qizim uchun juda ham qiynalib ketdim. Halovatim yo'q umuman. Iltimos sizlardan yordam beringizlar shu qizim uchun. Men даже yurg'izib ko'rsataman qizimni. Yurmayapti umuman. Avval yuraydi. Ko'p sudraga bergani uchun yurmay qoldi. Masajlar olamiz oyog'iga, ko'chalarga chiqarib yurg'izgim keladi. Yurolmaydi ko'chalarga ham. Nima bo'lyapti? U sidringiz tutib qolmaydimi? Ya, boya sizlar kelishlaringizdan 10 minut avval sudraga berildi. Yaqinlarim qarashadi, ozmi ko'p